Ассалому алайкум. Чипта дар кор бошад, марҳамат, номеро ба занг занед. Авиабилет, любой направление, нархи арзон. Аз канали Усмон Регар занг занед, скидкара қабул кунед. Нархи дастрас. Салом. Салом алейкум, бачаҳо, бачаҳои ғариб. Номи ман Муслим, мо ай граница гаштем, омадастем. Имрӯз число 16 апрел 2025 ай. Бачаҳоро бурдем, овардем, дурем бачаҳода. Даже буда ки 2 сол просрочка, як сол просрочка, фальшивый печато, ҳамашон гузашта омадастанд. Гапошон ки ҳастан ки нагузарондастанд, ишар гапо нест. Ҳама гузашта омадастанд. Бачаҳо худшон шоҳиданд. 18 нафар бурдем, 18 нафар омадастем. Бачаҳо чӣ гаштем? Ако гап занед, ягон Шофёро одамои хубанд, одамои зуранд, хушрӯ мебаранд, хушрӯ меоранд, ҳамаш қоидавия. Границада ягон чи ғам наметиҳанд. Шофёрои зур. Шумо худтон 2 сол просрочка? Ман 2 сол надоштам, хушрӯ бурдан, хушрӯ овардан. Раҳмат ба ҳамин шофёрое ки ҳастиян, ҳамхе мебаранд, ҳамхе меоранд, ба даста хушрӯ када, ягон чи проблема нест. Бачаҳо. Mana akalar, o'sha kechak partiyani yarmi bu. Savdo qaysini qildi? Degan. Mana bir, ikki, uchtani qilish. Nechidan qilyapti? 21. Mana 2100 so'mdan dazbir satsumi setara savdo do'radi. Arkorlar shaytga. 1600 so'm. Buni haydab yuboringlar. O'sha katta bilan qo'shib ketinglar o'sha bir bilan. Ko'zi sezon boshlangan aka. Hamma joy ko'zi. Bacho Gisvan bozor omadan barra bozor, ya'ni bar sezoni barra sarshidagi. Mana barra shu aka, barra. Hammash barracha, barra zo'r. Barra. Mana BCD narxidagi. Bularning qancha? 2400 narxidagi. Bovardagi aka mana Ispan Parvaro ey video barои шумо. Savdo qilgan ko'rsatgan. Qaysi savdo qilyapti? Mana. Mana. Katta ko'rsherga, kissa qo'liga, yo'q kissa qo'liga, qo'l kissaga, короче. Mana turishini qaranglar. Qaychi bu qo'liga savdo qilmayapti hech kim lekin. Mana. Katta arkorlarimiz olib kelgan. Mana. Jun tashlab yuboribdi-ku. Qaramabsizlar-ku unga. Nechi pul narxi? 2600. Ana, eshitdilaringmi? Gazor shaysa demak umla duradi. Mana qo'zi aka. Chiroyli qo'zilardan. Partiya. Kelaverasizlar. Bugun katta bozorga variant ko'p. Chiroyli chiroyli qo'zilar kirgan. Bizani Nazurumadagi. Mana qo'zi 2,5 mingdan narx qo'ygan aka mana. Aralab olishga, ya'ni juda qara kerim chand demak aka. Diniy mazoriy narx mondagi mega muomala kunimi, ne kunimi. Mana bu yerdan boshlaymiz syomkani. Mana qo'zilar aka. Qisvanchoy, ya'ni barracha. Hozir qo'zi sezon. Bash bola oldi, syomka qiling. Nechi bo'ldi? Nechta ikkitami? Ikkitasi 2000dan 4000 bo'ldi. Mana ikkitasi 4000 so'm baraka bo'ldi inshaalloh. Dalondan kelgan bu qo'zlar, dalondan. Ikkitasi 2000 dan 4000 so'm baraka bo'ldi. Mana. Detasha 2000 4000 savdo qilib Dalonni qo'zilari deyapti mana. Ko'rasizlar? Mana dummalari ham, mana dummadon shalpi. Lekin mana shu ikkovini olishdi bular. 3000 qancha? 3700 sotildi. 3700 so'm shu savdo. 3700 baraka bo'ldi. Qo'chqor. Ko'ringlar. Xullas ko'zil aka. 2200 demak 22 dan narx qo'ygan muomalasi bu. Mana shular. Ko'rasizlar? Ko'zi sezon boshlandi aka. Barra sezon sarshidagi o'zi barracha mana. Za bazardan. Ya tasiyodura, qani yana. Deydi, barra. Sezon boshlandi aka o'zi. Mana qo'zi aka. Bu taraf ham kletka to'la. Ey, nech bilan narx qo'ydilaring? 26. Ana. Ketdi 2000. 2 dan to 2600 so'mgacha narx qo'ygan. Короче, 20 ming narx qo'ygan, 18 ming savdo qilgan bermagan. O'z bachini yo'q mana. Bo'g'oz. Bozor susay aka. Ey, savdo qani? Kim ekan? Чанд? Бозор 14 то 15 ракам. То'қиза? Чанд маблағ? Ин ҳами 8 пур мекунад, насиб боша 8 агар ус ягон ҳафта гузарам, 8 ки пур мекунад, 9 пур мекунад, як ҳафта дига мекаша не. 8 август мондагида? Ha, avgustda mondagi bitta. Avgust monda. Ё ай саҳар ҳаминҷа дада. Mana. Buzog'i ham xo'p. Buni bu urg'ochilik ekan aka. Bu modagi salash. Buni adenni ham sotamiz deydi-yu, lekin sotishga ko'ngli bo'lmayapti buni adenni. Adenni so'radimi? 12,5 ming. Qil buni ha bermading. Gapir, gapir nomeringni gapir tez. 931 29 21 77. 21 77. Mana shu buzoqni sizlar olib qo'ysalaring zarar qilmaysizlar aka. Mana mol bo'ladigan mol. Onasini adeni savdo qilgani yo'q ha? Onasi savdo qilibdi. Nechi qildi aden? 14. Ana. Qaranglar, 14 ming, bu 12 ming. Savdo qilgan. Endi hisoblab olasizlar o'zlaring. 12 0, o'sha 14 0 savdora. Короче, savdoshon 16,5 0. Savdora надосуда ekan. Kisala надора, бекисалай. Lekin shir dora mega daliti. Mana savdo bozorga juda o'zim bugun o'ziga yarasha bozor bo'lyapti-da. Короче, savdo qizida. Qizimagan bozorga, lekin savdo qizidi desak bo'ladi. Mana. Ho'kiz ha, bu qancha ekan ey? 11 0. Mana. Xullas, bachun bu qancha var? Mana hamma narrak. 26, 26, 23. Ana 26, 26, 23 hazor so'm akajonim. Savdo qildimi? Savdo 21 ming, 21 yarim so'rayapti. Mana 21,5 hazor aka savdora. Boqaman deydigan, mo'l qilaman deydigan mana u zotchi qidirasizlar-ku, mana kelgan. Mana. Ko'rasizlarmi? Molni turishini o'zi mol qandayligini turishidan bilsalaring bo'ladi. Mana. Mana dalaga o'zi nima ko'p o'tku, beda ko'p. Boqasan, u borib. Bir yashar qancha bo'ldi oldi? 1,5 yashar bo'ldi mana. Turishini ko'rasizlarmi? Sho'tki. 27 deyapti, 22, 23 qilganda vallohu alam bermabdilar. 22 0, 22 0 savdo kerak. Yakunim so'la. Короче, samsaga Azizjonga so'yar ekan, 53 dan 5 kilo skidka savdo bo'ldi aka. Mana. Mana shu. Samsaxonaga so'yiladi aka. Azizga so'yadi. Semiz. Mol ko'rsatay sizlarga, semiz ham ko'rsatayda. Короче, 50 so'mdan taroziga, 50 so'mga tarozi barka savdo, ikkita bergan aka. Agar 30 mingdan hisoblasak, 60 ming savdo qilgan desak ham bo'ladi ikkita. Birinchi, ikkinchisi bu aka. Turishini ko'rasizlar. Mana Paxtakor bozorigamiz. Yomon emas, mollar turishini ko'rasizlar. 16 700 so'mga baraka bo'ldi aka. Mana savdo bo'ldi. Bu yoqqa o'ting. Turing ana shunda. Bitta like bo'lsasizlar, kommentariyaga yozasiz, screenshot qilib, tushunib WhatsAppga tashlab qo'yasizlar. Mana savdo bo'ldi. Baraka bo'ldi. Xullas, bachun yo'q, ira hey. Banda bin, nuqtasha bin. Senza udisa savdo aka. Bilsudi? O'z bu bozor омадам, savdo нормально. 13 0, 18 300. Astagfirullah. 18 300. 18 300 bo'ldi. Endi bu qancha original? Короче, 17 500 so'm. Savdo. Desam ekan. Endi bu qancha siyoh aka savdo ramachon. O'zimga омадам, qo'li farbi. Ina. Darkor bo'sha bacha tomoshachi. Semiz mollar, atamanlar, hammasi shu yerga berilmayapti xullas. Turishini qaranglar buni. Yaltillaydi, quyosh tushib turibdi-da. Senzayni mazo bacho savdo. 13 500 somon. Arziydimi yo'qmi, kommentariyaga yozib o'tinglar. Xullas, 11.5 000 so'm savdo кард, надод. 11 500 so'mga berilmagan ho'kizlardan hisoblanadi. Qilyapti, yo'q deyapman man. Mana, Aytib 16 beryapman. 16 ming bo'lsa beriladi mana. Bo'l. Mana ko'ryapsizlarmi? Turishini. Bozorda. Bitta ho'kiz kelgan, mana bu. 18 narx qo'ygan, 16 yarim degan, bermagan ekan. Shuni bir ko'ring, shuni. Mana shu. Man o'tayda. O'tib ko'rmasam, sizlarga shuni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Shuni ko'rsatishim kerak. Mana shuni. Aka, piching ekan. Yo'q, e. Кадома савдо ка бозор? Иша ё вайша? Ё ҳардуша? Ҳардушам савдо шид, отдельно савдо шид. Чанд карира? Хуша 16,5 кара. Bu сиёҳака чи? 16. 500 сум фарқ дорад, на? Ана. Иша 16 ҳазор сум савдо кардаги, бо сиёҳ ҳам овардаги. 16 ниму 16 ака. Ҳамин да байниш 500 сомон бозӣ дорад, на? Ана. Бисёр. Tanishlaringiz ko'radi-da. Бисёр дида бақачара. Лайк зан. Короче, 12 000 сум савдо дорад aka. Mana 12 mingga bermabdi aka. 1, 2, 3, 12 ming aka savdo qilgan. 12 000 so'm savdo qilgan. Turishini qarayapsizlar. Buchi? Buni nechi qildi? Mana. O'sha 12,5 000 savdo qiladi. Layk bosib qo'yasizlar. Bitta, tamom. Mana Akram aka 20 ming narx qo'ygan. 17 ga bermadim deydi mana. Ha, lekin mo'l arziydi-da. Arziydi-da aka, arziydi. Chunki mana ikki kishini kuchi yetmaydi-da bunga. 20 ming deydi. Ko'rma? Yana bozor. Ko'rasizlar mollarni. Mana. 9700 so'm savdo dorar ekan. Mana mulozim qilamiz. Gapiring narxlarini. Dirkillagan, mana shirkillagan mol olib kelgan mollar. Hoji aka o'zimizdan. Qachon biki? Nechi pul? 3,5 aka. Ana. Bu mobilasi bu. 14 250 arziydimi? 14 350 mearzadi aka. Ha? 11 400 bo'ldi. Bunisi 11 400 bo'ldi aka mana. Bo'zoqcha bir yashar, bo'zoqcha. Bir yashar aka. 11 400. Buni mol boqaman deydigan odam tushunadi aka. Hali odam tushunavermaydi molni. 11 ming qildi? 11 400 sotdilar. 11 000 so'm savdo. 11. Ha? Ovsharonni moli aka. Ovsharondan 11 ga berilmadi. Mana turishini ko'ring. 11 bo'ldimi? Ha, yaxshi. Bir yashar bo'lgani? Bilmayman, quloqlarni. 11 000 savdo shu aka. 11 ming savdo bo'ldi. Mana shu. Xullas, Yo'q aka. Bitta xaridorimiz sherga hozir 10 500 so'm beraman deyapti, bermayapmiz. Mana Rahini mazur savdora nadasoday. Kacha boqaman deydi-da. Sizlarga yana bitta mol topdim aka. Qaddi qomatchasi shokolad. O'zini rangi marmelad rangidan. 9000 so'm savdo qilingan ekan. Berilmagan. Hozir savdo keragina aka. Mayda demang, bizni ko'tarib uramiz sizni deb. Mana bu yerga savdo qilyapti. 7500 so'mon. 7500 so'moni savdora. Qilyapti, lekin berilgani yo'q aka. Qachon kelsam shu olgan bo'ladi-da savdo. Mana Qaramayman ishimga kuchimga darrov olaman. Uchiradi, olaman de. 9-dan 3. Короче, 93. 9300 so'm aka, savdo bo'ldi. 9300. Savdo bo'lgan mol. Arziydi mana. Pul sanashyapti akalar. Mana shu. 9300. Savdo shu. Pul sanashyapti, mol olindi o'zi. Arziydi. Mana sizlarga tish yo'rgan g'unojillar aka. Tish yo'rgan. Tish yo'rgan. Yana bir marta aytaman. Dandon kafondagi ekan. Dandon zo'ra. Mana. Bitta, ikkita. Bunisi nechi qildi? Ikkalasini 11,5 dan qildik. Mana. 12 и мазори нарх, 11 500 savdo. Mana. Bilqillaydi. Qurboni bor. Bir buzoq kelgan aka. Mana bu savdo qilmadimi? Hozir kirdim. Qayerda kelgan? Agrosanatdan. Nechi pullar? 17 ming, ha? Necha oylik aka bu? 2 oylik. Mana. Shoxini kuydirmaganda, kuydirsa chiqmaydi. Kuydirmas, kuydirsa chiqmaydi. Mana hozir kelgan. Ko'rasizlar buzoqni? Mana. Ko'rasizlar? Yuboring. Mana zo'ri, originalidan. Faqat biznikanlarga deydi ekan. Atamallar sherga.